Siz turpning foydali xususiyatlari haqida bilasizmi? Artritda turp qanday yordam beradi? Bo'g'imlarni turp bilan davolashda qanday retseptlardan foydalaniladi? Videoni oxirigacha tomosha qiling va bo'g'imlardagi og'riqlarda turp qanday yordam berishi haqida bilib oling. Agarda bizning video 10 ming ta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Turp ko'p yillardan buyon oziq-ovqat mahsuloti va dorivor vosita sifatida qo'llanilib kelmoqda. Qora turp har doim uni iste'mol qilgan insonlarga sog'likni saqlashga yordam berib kelgan. Balki aynan shuning uchun ham oddiy odamlar mustahkam sog'liklari bilan ajralib turishgan. Turpning qanday dorivor xususiyatlari mavjud? Turp tarkibida oltin gugurt saqlovchi moddalar, vitaminlar, minerallar, efir moylari, glikozidlar mavjud. Qora turp oshqozon ichak trakti faoliyatini yaxshilaydi. Peshob haydovchi ta'siriga ega. Viruslar va bakteriyalarga qarshi ta'siriga ega bo'lib, og'riqlarni qoldiradi va yallig'lanishlarni bartaraf etadi. Balg'am ko'chiruvchi vosita sifatida qo'llaniladi. Erta soch to'kilishini oldini olishda qo'llaniladi. Turli bo'g'imlar va umurtqa pog'onasi bilan bog'liq muammolarni hal qilishda, lat yeyishlar va pay cho'zilishlarida qo'llaniladi. Qora turp suvi yaralarning tez bitishiga yordam beradi va organizmning himoya kuchlarini mustahkamlaydi. Respirator virusli infeksiyalarni davolashda qo'llaniladi. Organizmning umumiy holatini yaxshilashga yordam beradi. Bo'g'imlar bilan bog'liq har qanday muammoni hal qilishda, og'riq qoldiruvchi va yallig'lanishga qarshi ta'siri orqali yordam beradi. Qanday qilib turp yordamida bo'g'imlarni davolash mumkin? Bo'g'imlarni davolash uchun asosini qora turp tashkil etuvchi quyidagi retseptlar qo'llaniladi. Qora turp suvidan kompress. Bu ildiz sabzavotni yaxshilab yuvib, po'stog'i bilan qirg'ich yoki go'sht maydalagichdan chiqarish lozim. So'ng hosil bo'lgan bo'tqadan suvini siqib olish zarur. 70 ml turp suvini bir osh qoshiqdan olingan tibbiyot spirti va asal bilan aralashtirib, so'ng hosil bo'lgan aralashmaga marli yoki toza sochiqni botirib olib, og'rib turgan bo'g'im ustiga qo'yib, ustidan bint bilan bog'lab, bog'lamni tun bo'yi ushlash kerak. Bu muolajani 10-14 kun davomida qo'llash zarur. Yengillik hissi sizni ko'p kutirmaydi. Qirg'ichdan o'tkazilgan turpdan kompress kuchli og'riqlarni qoldirishga yordam beradi. Buning uchun turpni qirg'ichdan o'tkazib, hosil bo'lgan bo'tqani zig'ir tolasidan to'qilgan mato orasiga qo'yib, og'rib turgan joyga qo'yish va ustidan polietilen paket, so'ng esa ustidan issiq mato yoki sochiq qo'yish kerak. Bunda issiq kompressni kamida 2 soat ushlab turish kerak bo'ladi. Og'riq va yallig'lanish sekin-astalik bilan chekinadi. Turp nastoykasi. Bu vositani tayyorlash uchun yuvilgan turpni kesib, idishga solib, ustidan toza aroq quyish kerak. Bunda 500 ml aroqqa 500 gram turp nisbati olinadi. So'ng idish qopqog'ini yopib, salqin joyda 2 hafta muddatga qoldirish kerak. Bu ajoyib nastoyka har qanday bo'g'im og'rig'ida sizga yordamga keladi. Bu vosita umurtqa osteoxondrozi, radikulyar sindrom, miyalgiya va miyozitda shikastlanishlardan keyingi va teri osti gematomalaridagi og'riqlarda qo'llanilishi mumkin. Surtish uchun yana bir vosita. Uni tayyorlash uchun 300 gram turp suvi, 1 stakan asal, yarim stakan aroq va taxminan 50 gram oldindan maydalab ezilgan bara nastarin barglarini aralashtirib, tayyor bo'lgan aralashmani 1 sutka davomida salqin joyda saqlash lozim. So'ng tayyor vositani og'riqli joylarga surtib qo'llash mumkin bo'ladi. Og'riqlarni qoldirish uchun turp suvi va sirkadan tayyorlangan aralashmadan foydalanish mumkin. Vositani tayyorlash uchun 200 ml turp suvi bilan 500 ml 9% sirka va 100 ml suyuq asalni yaxshilab aralashtirish kerak. Tayyor vositani zarur bo'lgan holatlarda qo'llash mumkin. Vositani muzlatgichda idishni qora qog'ozga o'rab qo'ygan holda saqlash mumkin. Vositani qo'llashdan oldin teri kuyishini oldini olish maqsadida og'riqli joyga avval o'simlik yog'i surtish zarur. So'ng vositani surtib, 30-40 daqiqadan so'ng iliq suv bilan yuvib tashlash zarur. Bir kurs davom muolajasi muddati 10-12 kunni tashkil qiladi. Yuqorida ko'rsatilgan turp qo'shilgan vositalardan birini qo'llash orqali siz bo'g'imlar, umurtqa pog'onasi va lat yegan joylardagi og'riqlardan xalos bo'lishingiz mumkin.
Turk bo'g'imlardagi og'riqlarni qoldirishdagi o'rnini hech narsa bilan almashtirib bo'lmaydigan ajoyib yordamchingiz bo'lishi mumkin. Sinab ko'ring, afsuslanmaysiz. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Agarda bizning video 10 mingta layk yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta layk bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta, sog'-salomat bo'ling. Ko'rishguncha. Thank you.